Hadeb chiqara olmasdan mana kuchuk ham chiqaramiz mana. Qanjiq, toza alabay, hammasi qanjiq. Oladiganlar bo'lsa mana ukamizni kuchugi mana shunga aytaverasizlar. Narxi 250 ming so'mdan bolalar. Qani поддержка qilib telefon qilib yuborasiz. Отметка past anaqa ссылка da pastga nomerini yozib qo'yaman mana shu ukamizni. Mana hozir nari kuchuklarni ham ko'rsatadi. Mana onasi toza alabay, otasi ham toza ko'k alabay u. Mana. Oldidan. Mana. Faqat qanjiq erkaklari yo'q, endi oladiganlar bo'lsa mana Erkaklar ketdi. Erkaklar sotib yubordi bu ukamiz 300 mingdan qanjiqlarni, mana 250 mingdan mana ko'zlari ochgan. 2 haftalik kuchuk. Mana. Qo'y. Pastga yozib qo'yamiz. Xudo xohlasa mana shu kuchuklar onasi mana. Pastga raqamlarni qo'yib qo'yamiz mana shu ukamizni.